Алейкум, кандайсыздар? Бүгүн 2021 жыл 20 октябрь. Биздин каналдан алыстабай туруңуздар. Сиздерге туруктуу бааларды тартып көрсөтүп берем. Кой базарга келдик азыр. Көрүп туруңуздар аягыча. Кайсы баа, Балтат аке, кайсы? Кайсы? Канча? Сойгонгобу же бакканыбы? Содан бузбай туттум. Болду. 7800 сом. Булар 7700 деп атат экен. 9500. 9500 сом болуп тур мынакей. 500 so'm hammasiga qo'shib beraman. Beshoviga 100 so'm. Erkagi ma bitta uch erkak. Qancha deding? Qaysi qaysi? Qo'shdim. 7000dan bo'ldi. Qanchaga berdi? Qanchaga? 500 so'm qo'shib beraman dedim men. 5 ta. Ana sekiz berge berge. Бешөөгө 7000. 7000 сом. 28500 deb o'tadi. 8500 сом. Ya 30ga tushirib beraman bu. Tushirib beraman. Qanchadan bo'lib qoladi shunda? Bu yoq olib. Meni qarag'in uka. Ko'ning ko'tarsa kechana qo'shib beraman ayliman. Chiqqan yerda 500 so'm qo'shib beraman beshoviga. Yo'q, ozmaz berasin bitta bitta. Hozir emas, u addushi so'radim. Bu 28500 deb o'tadi. Yo'q, qo'shib 500 so'm Hozir olib chiqib ketadi ekan, nima ekan? Rostmi? Канчага жетөөгө канчадан болду сонда? To'rtoviga 28500 bo'ldi. 7125 so'mdan bo'ladi. Men 5 kalkulator chiqarib beraman. Маланга көрүңүздөр балдарды, салыштырыңыздар. Чо, канча болду чо? Билбейт экен, билбейт экен. Тартасыңбы? Тартам аке. Канчадан булар? 9,5dan kami bor. 9,5 ming so'mdan. Баа болдубу? Bo'ldi. Канчадан болду? 8dan bo'ldi. 8000ден беришиптир. Көрүңүздөр, балалар салыштырыңыздар. Мынаке. Бу койго эмне болуптур? Койго эмне болду бу койго? Союп бериптир. Бу кой гаңгирап калган экен, союп беришиптир. Жакшылап карап туруңуздар. Базарда кочкорлор тартайынчы канча сомдон экен. Мынау кимден экен, а? Таза семиз. 27500 сом. Ого, яман семиз экен. Мына дүмбаны караңыздар, дүмбаны. Балык болуп калыптыр мына. Кочкорлор канчадан экен, кочкор? 50 ming, 50 mingdanmi? Баа болду экен, сыр болсо. 35ке берип эдиңиз, а? Өзүңүзгү дыйканчылыкпы? Дыйканчылык кочкорлор, өтө чоң кочкорлор экен бирок. Көрүңүздөр. Эмне коңор дедиңиз, э? 17 миң бул 14 миңби? 14 ming. 14 миң 17 миң. Баа болду экен? 14 oldu. Мына 14 миң сом. 17 миң сом. Nima degan? Болуптур. Дос, канчада атасыз кочкорлорду? 90. 90 миңданбы? 90 ming uchovi. Ана 90 миң сом. Баа болду азыр? Bo'lyapti. Болууда деген. 90 миң сом үчөө. 90 миң сом. Кочкорлор канчадан деп атасыз? 25 миң сомдон. Кычма экен. 25 kam bor. 25 миң сом кеми бар экен. Кычма. Кычма. Сиз канчада атасыз? Кочкорлорду. Канчада атасыздар? Экөөбү? 80 миң сом. Мынакей. Мол бакпай элебиз, кочкор бага турган болуп калыптыр азыр, а? Кочкордон жакшы калат окшойт. Кочкор бизнес кылат окшойбуз эми биз дагы. Охо, мынакей кочкорлор. Кочкорлордун дадалары ушул жакта го. Кочкорлор канчадан деп атасыз экен? Qo'chqorlardimi? Ha. Bozorga qarab beraveradi. Канча тиши эми бул? 2 yashar. 2 жашарбы? Баа болду экен. Канча кылышты? 57,5. Бирөөнүбү? 2. Экөөнү. Берип эдиңиз. Бербептир 57,5 миңге. Кайсы баа болуп атат? Канчадан берди бу? Биледиңизби? Ko'pmi hali? Койдуңуз аке? 64,5 ming. Экөөгө? 5,5 ming. Экөөгө? 65,5 миң сом. Экөөгө. Мынакей бербей атат. Kam so'ramadim lekin aka. Eldan oshcha so'radim. Bermay atат. 500 so'm bo'lsa ham. О, кочкор канча дедиңиз аке? 35 ming so'm. 35 ming kami bor ekan. Mana aka. Chillig'i bor bo'lgan yerlardan, живой yerlardan tortib berayin sizlarga. Endi bo'yni qarang, mana moyam 4 tish, to'g'rimi? Dangalaydi, menga necha pulga sotasiz? Ha? 5 so'm topaman. Moyaga kichkina. Qancha berib qo'ydingiz? 56 ming. Uka-uka 56 ming so'm. 56 ming so'm beribdir. Biz bozorda odammiz, xudo xolasa. Necha pulga berasiz? Qaysini, qaysi aka? 33 ming so'm uka-uka. Bormi baraka? Mana to'rttaga mavara bunga. 33 ming so'm. Beray, mana. Yarimni ayting, meni qiynamang. Mana. Siz joyingizni yarim yo'q demang. Qancha berdi aka uka-uka? Beraylikmi? Qanchada o'tadi o'zi? 100 deyapti. 100 uchovini? 100 ming so'm. 100 ming so'm. 100 ming so'm. Boyda jilyaptimi? Ya. Endi 34 desadi, 30chi. 92 berasiz. 92 ming so'm. 92 ming so'm. Bo bo'lib tur. Bering shuni. Bo bo'lib tur. Berib aytadi. Mana qo'chqorlar o'ta katta qo'chqorlar. Mana ko'ringizlar. Bilingizlar, живой bo bo'lgan yerlardan ko'rsa. Qanchada o'tasiz qo'chqorlar? 25 dan 25 ming so'mdan ekan. Mana ko'ringizlar. 25 ming so'm. Aka qanchada otasiz qo'chqorda? Qo'chqorda 28. 28 ming so'm. Bo bo'ldi aka. 26. 200 kam qo'ydim. Yaxshi, yaxshi. Bozor qanday bo'ldi? Bir intervyu berib qo'yingchi. Yaxshi, arzonchilik. Arzonchilik, ha? Arzonchilik. Arzonchilik. Xudoga shukr. Go'sht tushmaydi-da biroq, ha? Yo'q, go'sht tushmayapti. Tushmaydi. Aka, ko'ringizlar. Qancha bo'ldi aka shu? 28 ming so'm. Qo'chqor qancha aka? 35 ming so'm. Cho'ng qo'chqor. Qancha tish bu? 35 ming, 32, 33 ming qilishi. 33 ming qilishi o'tadi. 32 ming, 33 ming qilishi o'tadi ekan shu qo'chqorda. O'ta cho'ng ekan. Ha, dumbani qarangizlar, dumbani kattaligini. Aka do'stlar, bizning kanalga qattiq like bosib turingizlar. Bizning kanallarni ko'rib oyog'inicha do'stlar bilan bo'lishib turingizlar. Biz ondan sizlar bilan xo'shlashamız.